yaxshi va yomon xotima inson bolasi dunyoga kelar <laughs> ekan albatta bir kun uni o'limi xotimasi nihoyasi kelishi aniq odamlarni hayotlari zohirida bir biriga o'xshashligi mumkin modomiki dunyoda yashar ekan ammo ularni hayoti yaxshi yomon bo'lganligi xotimasiga xulosasiga qarab belgilanadi bir xil tug'iladi bir xil yig'laydi bir xil holat ammo dunyodan chiqib ketayotgan paytda insonlar biri ikkinchisidan farqlanadi kimni xotimasini alloh taolo go'zal qiladi ammo kimdir o'zini fe'llari bilan o'zini xatti harakatlari bilan o'zini ixtiyori bilan xotimasini yomon qilib amal olnadi amallar xotimasiga qarab belgilanadi odamlar bor namoz o'qiyotganda ketadi odamlar bor sajdada turib omonatni topshiradi yana boshqalar bor aroq ustida qimor ustida faxsh munkar ustida jonni taslim qilishadi odamlar bor robbisiga talbiya aytayotib ihromda turib Alloh taoloning kavbasini alloh taoloning baytini aylanayotib tavof qilayotib ketadiganlar bor yana odamlar bor tungi masiyat o'tirishlarida vecherinkalarda vafot etishadi yana odamlar bor umrini haqni odamlarga yetkazishlik işte, yo'lida sarflaydi va mana shuni ustida taslim qiladi yana odamlar bor moli dunyo topishlik hirsida giyohvand moddalarna narkotik moddalarni sotib odamlarni fasodga uchratib shu narsani iste'mol qilishi ustida bor bu ikkisi hech qachon teng bo'lmaydi xotimalari chiroyli bo'lgan solih insonlar haqida qissalar juda judayam yani ko'p ana shulardan ayrimlarini bir eslab o'tamiz g'assol o'liklarni yuvadigan odam g'assol shayx abbos battoviy aytadi bu kishi umrini mana shu bir g'assolik bilan o'tkazgan kishi juda ko'p odamlarni xotimasiga guvoh bo'lgan yaxshi xotimaga ham yomon xotimaga ham u kishi hikoya qilib shunday deydi bir masjidni imomi menga qo'ng'iroq qilib bir mayit bor shuni yuvintirishga yordam berib ketsangiz deb mendan so'randi falon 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 mashitda bordim bu qo'ng'iroq qilingan kun juma kecha edi shanba kuni tongda bordim shanba kuni tongda bordim masjid imomi meni ko'rib ey shayx men o'zim yuvintiraveray agar hojat bo'lsa sizni chaqiraman dedi endi yani o'zilar de yuvintirar ekansizlar meni nima chaqinglar deb norozi bo'ldimmu lekin sabr qildim keyin so'radim bu vafot etgan odam qanday vafot etdi ular aytishdi kecha juma namozini o'qiyotganda vafot etdi imom bilan farzni o'qir kan oxirgi sajdadan boshini ko'tarmadi odamlar sajda qilishdi imom takbir aytdi qaday oxiriga o'tirishdi u esa sajdada turaverdi odamlar avvalga parvo qilishmadi tahiyani ham o'qishdi salovatni ham o'qishdi salom berganda ham u sajdada turaverardi odamlardan biri uni turtib ko'ruvdi yiqilib tushdi omonatini parvardigori bo'lgan sajdida topshirdi birodarlar naqadar go'zal xotima albatta bu hayotni go'zal bo'lganligi shu bandani parvardigoriga bir joy yoqqanligi olloh rozi bo'lganligini alomati keyinroq yuq bo'lishganidan keyin meni chaqirishdi ichkariga kirdim haligi vafot etib yotgan yigitning yuziga qaradim ancha muncha mayitni yuzida bo'lmaydigan nur bor edi uni janozasini peshinda o'qidigan bo'ldik ozon aytildi taassuf masjidga ko'p odam kelmas ekan peshin namoziga bor yo'g'i bir saf bo'lar ekan ozon aytildi hech qancha vaqt o'tmadi mana shu kungi peshinga shunday odam ko'p keldiki odamlar masjidning ishiga sig'masdan tashqarisida ham namoz o'qishga to'g'ri keldi dafn qildik shu bolaga bo'lgan shu yigitga bo'lgan muhabbatidan janozaga kelganlarni soni katta bo'ldi keyin so'radim a bu yigit nima qilar edi o'zi tiriligida javob berishdi mahalla bolalariga qur'on yodlatar edi masjidda qur'on halqalari bor edi payg'ambarimiz aytganlar xoyrukummantaallam qurana va allamahu sizlarni oranglarda ey yaxshilaringlar qur'onni o'zi o'rganib uni boshqalarga o'rgatganilar quronni o'qishni o'rganganlar musulmonlarda yaxshi bo'lishlikini yarmi bu yana nima qilishlik kerak ekan demak mana shu odam hali ahluulloh va os allohni xos bandasi bo'lgani yo'q hali o'rganishlik yarimi ish endi nima qilish kerak uni mana hayotini yaxshi amal bilan o'tkazgan yigitni xotimasi qanday chiroyli bo'ldi alloh hammamizga nasib qilsin yana bir yigitni xotimasi buni muqobilida ixtizor holatida yotar ekan unga kalima talqin qilib la ilaha illalloh deyishi oldida a men bu kalimaga kofirman dedi oxirgi nafasini chiqardi bu ham bir xotima bu ham bir xotima yana bir yosh yigit ixtizor holatida shifoxonada yotar ekan atrofdagilar unga kalima talqin qilishdi la ilaha illalloh la ilaha illalloh u qaytarmadi ozgina turib mushaf bormi mushaf dedi yonida turganlar xursand bo'lishdi işte. ha qur'onni so'rayapti kitobni so'rayapti tilovat qilsa kerak mushafni oldiga olib kelishganlarida u sizlarni guvoh qilib aytaman mana shu kitobga men kofirman dedi joni chiqib ketdi omonatni topshirdi bu ham bir xotima birodarlar kishini yaxshi xotina topishi yoki yomon xotima topishligi hayotda qo'lida o'tgan ishlariga bog'liq bo'ladi to'g'ridan to'g'ri e bola nima deyapsan unday demagin deyishdi kech bo'ldi ketdi yana bir yigit bu bari voqe hissalar voqe hissalar bularni barii avariya bo'ldi avariyaga uchradi badalidan qon oqyapti tez yordam mashinasi kelib yuklab olib ketyapti yigit o'ziga kelmagan hushiga kelmagan hamma yog'idan qon oqib yotibdi juda ham chiroyli ovoz bilan quron tilovat qilib borardi o'zida emas lekin qur'on tilovat qilyapti shifoxonaga olib borishdi shu yerda vafot etdi hamma yig'ladi tanimaganlar ham yig'ladi chunki qur'on o'qib yotgan edi o'ziga kelmagan holatida yani. ham so'radik qanaqa yigit edi bu nima sababdan chiroyli xotima topdi javob berishdi da'vat yo'lida yurgan tolib edi har dushanba ro'za tutar edi har dushanba ro'za tutib qishloqdagi buvisini ziyoratiga borardi har dushanba ana shu ziyoratga ketishlikdan avval ana shu o'zi yashaydigan shaharda hayriya ehson tarqatadigan tashkilotlarga borar <laughs> edi moshinasiga siqqanicha hayriy ehsonni yuklab buvisini qishlog'idagi kambag'al bechoralarga tarqatib bo'lib keyin buvisini oldida o'tirar edi siylay rahm hayriy ehson ilm yo'lidagi mehnat ana chiroyli xotini topilishiga sabab bo'lgan amal kishi nimani ustida vafot etsa shu narsani ustida qiyomatda tiriladi kishi nimani ustida qanday holatda vafot etgan bo'lsa qiyomatda shuni ustida tiriladi sajdada ketibdimi bu birodar sajdada tiriladi solih amalni ustida qur'on talovatidami shuni ustida sayni bo'libdimi saynib tiriladi o'zini tog'dan tashlab qatl qilib o'ldiribdimi o'zini tog'dan tashlaydi dunyoda nima qilib o'tgan bo'lsak anaqa ekanda xotima o'lim oldidagi ixtizor holati siz bilan bizni sirlarimizni fosh qilib qo'yar ekan odamlar ko'rgan joyda zo'r bo'lib yurishimiz mumkin zohirimiz ammo botinimiz qalbimiz qanday bo'lsa o'lim zoti shu holatda bizni sirimiz ochiladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam atganlar sizlardan bi bittalar bir umr jannatiylarning amalini qilib yuradi shunaqa jannatga yaqin bo'ladiki bir zira qoladi masofa hozir o'lsa jannatga kirib ketar edikitob o'zib ketadi peshonasiga yozilgan narsa o'zib ketadi do'zaxiylarni qiladotgan ishini qiladida shuni ustida olloh uni jonini oladi do'zaxga ravoni oladi umr bo'yi savob ish qildi lekin do'zaxga ketdi endi buni muqobilida yana bittalar bir umr do'zaxiylarni amalini qiladi shunaqa do'zaxiy amalni ko'p qiladiki bir ziro qoladi do'zaxga kirishiga kitob o'zib ketadi peshanasiga yozilgan taqdir o'zib ketadi va jannatiylarni qiladigan amalini qilib qo'yadi shuni ustida alloh jonini oladi jannatga kiradi mana shu hadisni sharhida aytiladiki anavi odam birinchi odam bir umr jannatiylarni ishini qilib do'zaxga kirib ketgan odam jannatiylarni ishini qilar edi odamlar ko'radigan joyda ammo yolg'iz qolganda faxsh munkardi shunday minib olar edi odamlarni ko'ziga taqvodor edi ibodatxonada ammo qalbida iymon ixlos allohga bo'lgan yani, taqvo yo'q edi tushunarlimi sizni kimligigiz bomdodga uyg'ondigiz uyg'onganingizni hech kim bilmaydi turish yoki turmasligizda bilinadi o'zizni kimligiz chunki boshingizni o'rab uxlasangiz kim bilib o'tiribdi uxlab qolman shuning uchun aytiladi o'lim oldida sirlar ochiladi birodarlar mo'min kishi haqiqiy iymon bilan yashagan mo'min kishi o'lim soati yetganda uni oldiga farishtalar keladi uni sobit kalima bilan sobit turishlikka chaqiradi o'tganmiz darslarimizda har bitta inson iqtizor holatda kelib dunyodan chiqishi aniq bo'lib qolar ekan til oyoq qo'l ishdan qolganda ko'zi ko'rib turadi farishtalarni ko'radi unga xaridor bo'lgan farishtalarni ko'radi mo'min bo'lsa jannatdan chiqqan farishtalar jannatdan bo'lgan kafanlikni xushbolani olib kutib turadi agar buni aksi bo'lsa nazubilloh jahannamdan olingan kafanlik bilan kutib turadi xaradorlar ko'ramiz hammamiz xaridorimiznialbatta parvardigorimiz olloh deb so'ngra to'g'ri ustuvor bo'lgan zotlarning oldilariga o'lim paytida farishtalar tushib der mana robbimiz aytyapti o'layotganingda mo'min bandam farishtam keladi seni oldingga nima deydi qo'rqmanglar va g'amgin bo'lmanglar sizlarga va'da qilingan jannat xushxabari bilan shodlaninglar farishtani hoşab ko'rdingiz jannat bilan xush bo'lgin xotirjam bo'lib qo'rqma senga g'am qayg'u yo'q degan paytda aytingchi shu kun uchun mana shu xabarni eshitish uchun amal qilmayotuvdikmi umrimiz davomida Farishtalar farishtalardan mana shu xabarni eshitish uchun issiq kunlarda ro'za tutmayotguvdikmi Saharlarda uyqumizni buzib namoz o'qimayyotuvdikmi qiynanib topgan pulimizni ehson qilmayotuvdikmi mana shu xabarni eshitish uchun birodarlar saodatli abadiy hayotni boshlanishi mana shu lahzadan bo'ladi lekin mo'minga o'lim achchiq olmay qolar ekan dunyodagi eng shirin narsa uchun o'lim bo'lib qoladi nima uchun hozir jonni topshirsa nariga rohatlik farog'atlik jannatiy hayot boshlanadi bir solih ayoni qissasi Solih ayol edi eri bilan umraga borib qaytib kelyapti, yo'l harakatiga uchrab avariyaga uchrab vafot etdi eri hikoya qiladi ayolim soliha edi Ibadatda g'ayratli nafil amallarni qoldirmas itoatkor edi umra qilishlik uchun birga chiqdik umra amalini qilib uyimizga qaytarkanmiz g'ildiragi otilib ketib moshinamiz aylanib ketdi o'zimga kelib ayolimni topib borsam ixtizor holatda yotar ekan oxirgi nafaslarini olar ekan menga ey falonchi olloh sizni avf qilsin oilamga mendan salom yetkazing endi jamlanishimiz jannatga qoldi dedi va omonatni topshirdi ya <laughs> ayau mo'min odam ixtizor holatda turar ekan mo'min odam dunyodan oxiratga ko'chishlik oldida turar ekan unga farishtalar ey xotirjam sokinjon sen olloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va olloh tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda parvardigoring huzuriga qaytmeni bandalarim qatoriga qayt meni jannatimga qayt mana birodarlar chiroyli xotinaga misollar alloh hammamizni mana shunday xotinmaga nasib etgan bo'lsin buni muqobilada boshqa kishini vafotini aytamiz muazzim muazzimlarga beriladigan ajr savoblar nihoyatda ulug' ana shu avvalgi o'tgan davrlarda minorani ustiga bir kunda besh marta chiqib ozonlatadigan muazzim qiyomatda ularga ajr nihoyatda bir katta beriladi ana shu mosillardan biri minoradan turib ozon aytar ekan bir ayolga ko'zi tushib qoldi ertasi kuni ozon aytar ekan yana ko'rdi bir necha bor kuzatdi qalbiga uni ishqi tushib qoldi ko'zni xiyonati ko'zni xiyonati. Falamma qulubahum la yahdil qawmal fasiqin. Bas qachonki ular haq yo'ldan og'ishgach Alloh ularning dillarini og'dirib qo'ydi zotan Alloh fosiq itoatsiz qavmni hidoyat qilmas ko'zi bilan haqdan toyildi ko'zi bilan gunoh qildi ko'zi burildi alloh taolo qalbini ham burib qo'ydi shaytonni inson bolasida ishlatadigan ustida ishlatadigan eng kuchli quroli nazar bir marta qaradi pishdida qaramasin edi qaramasin edi oqibati nima bo'ldi oshiq bo'ldi ayolni topib bordi xaridor bo'ldi nasroniy ayol edi <laughs> senga uylanmoqchiman nasroniy diniga o'tasan keyin senga tegaman olloh saqlasin nasroniylikka o'tdi uylandi endi mana shu ayolni oldiga maqsadini amalga oshirish uchun kirib ketar ekan ostonadan qoqildi yiqildi bo'yni uzilib o'ldi uni avvali qanday ediyu oxiri qanday bo'ldi iymon keltirgan zotlarni dunyoda ham oxiratda ham o'lim soatida ham alloh taolo la ilaha illalloh kalimasi bilan sobit qiladi shuning uchun birodarlar tilimiz mana shu kalimaga ke odatlantiraylik e odamlar bor namozni hamma o'qigani uchun o'qiydi ro'zani hamma tutayotgani uchun tutadi ajralib qolmasliki uchun hijolat bo'lmasligi uchun aslida qalbida hech narsa yo'q abu dardo roziyallohu anhu ixtizor holatida yotar ekan yonidagi kishilarga nasihat qilib shunday dedi mana ana ketdi deb turibdi abu dardo aytyapti mana shu kun uchun amal qilinglar mana shu kun uchun amal qilishlik kerak emasmi birodarlar ertaga ertagaa orqaga tashlashlik kerak emas sufyonu savriy ulug' insonlardan obid kishi edi o'limi oldida u kishini yig'layotganini ko'rishib o'limdan qo'rqyapsanmi deyishdi u kishi aytdi gunohlarimdan emas o'limimdan emas o'limimdan avval iymonim olib qo'yilishligidan qo'rqyapman birodorlar bu omonatni topshirayotganda tilimiz kalimada turishligi iymonda turishligimiz eng muhim narsa chunki o'sha paytda agar alloh taolo sobit qilmasa iymonda qolmasa o'lgandan keyin biror narsani tuzatib bo'ladimi bu dunyoda inson murtak bo'lib ketsa ham o'lmadimi hali hali imkoniyati bor gunoh mansatga botib ketdimi tavba qilishlikka fursati bor chunki bir kun bo'lsa ham hayoti borda hali ammo o'lim soati kelganda dunyodan ketar paytda agar alloh undan iymon olib qo'ysa nima bo'ladi ahvoli undan keyin bir narsani tuzatib bo'ladimi robbimiz siz bilan bizga xitob qilib shunday deydi تَموتُنَّ تَموتُنَّ ey mo'minlar ollohdan haqi rost qo'rqish bilan qo'rqinglar va faqat musulmon bo'lgan holinglarda dunyodan o'tinglar agar shunday bo'lmasa yutyuzdinlar faqat musulmon bo'lgan holinlarda iymonda islomda turib omonatni topshirish iymonda islomda turib o'lim topish birodarlar bu eng katta ne'mat inson oxirgi lahzalari qaysi holatida kelishligini bilmaydi qayerda o'lim topishini bilmaydi bi nafs ya'ni inson qayerda o'lishligini ham bilmaydi qaysi holatda o'lishligini bilmaydi qaysi vaqtda o'lishini bilmaydi shuning uchun musulmon odamni har lahzasi o'limga tayyorgarlik ko'radi ruhni jasaddan chiqishi birodarlar oyoqdan boshlanadi sekin ko'tariladi ko'tarilib ko'tarilib xalqumga keladi kalla darhaqiqat jon halqumga yetganida shu vaqtda jon halqumiga keldi oyoq qo'l ishdan chiqdi ko'z ko'rib turibdi atrofdagilarni ko'rib turadi dam solib o'qib qo'yuvchi biron kimsa bormi deb qolishadi de. atrofidagi tabiblar boyagi endi o'lishga eiturgan ixtizorda yotgan kishini oldidagi ki tabiblar hali shok qilib to'q bilan urib ko'radi hali ukol qilib ko'radi hali bir yuragini massaj qilib ko'radi ammo u vadonnaanlahul firoq boyagi kishi bilib turibdi bu firoq ekanligini ukoli ham elektr toki ham yuragini massaj qilishi ham foyda bermaydi vadonnaanahu firoq chunki mana shu yerga keldida jon oiladan farzanddan do'sti birodardan molu dunyodan shahvat huzur halovatdan ajralish ekanligini tushundi shu holatini o'ylangda shu odamni bir kun kunshu shu kunga kelamiz birodarlar siz bilan biz ham shunda nimalarga pushaymoniysiz şey, va nimalardan quvonasiz Waltaffatis saq. jon berishni qiyinligidan oyoq ayak, oyoqqa chalmashib ketadi jon taslim qilishni og'irligidan oyoq bir biriga chalmashib ketgan vaqt omonati topshirdi yuviladi kafalanadi yelkalariga ko'tarilib janozaga olib boriladi agar omadingiz shof qolsa musulmonlar orasida o'lsangizana o'sha kunda yolg'iz parvardigoringizga haydalishingiz bordir summa awla laka darsimiz nihoyasi robbimiz aytadi na qur'on va payg'ambarni tasdiq etdi va na namoz o'qidi balki u qur'onni yolg'on dedi va iymondan yuz o'girdi so'ngra mana shu qilmishlaridan uyalish o'rniga gerdayganicha o'z ahli tomon ketdi ey ko'rnimaki inson o'lim bo'lsin senga o'lim so'ngra yana o'lim bo'lsin senga yana o'lim insonlar dunyoga kelib tug'ilishligi Kılıp, etkenler, etkenler, ki, bir xil o'ladi ammo dunyodan chiqib ketishligidagi xotimalari turli bo'ladi solih amallarni qilib iymon bilan ketganlar fisq va vujur masiyatda kufrda ketganlar bu kisi teng bo'ladimi Har hargii teng bo'lmaydi bu shunday holatki har birimiz bir kun unga duch kelamiz xotimamizni qanaqa bo'lishligini biladigan kunimiz keladi shu kun keladi aniq bizga xotimamiz ko'rsatiladi qanday xotima topishimizni aniq bilamizmi birodarlar olloh subhanah va taolo barchalarimizni xotimalarimizni chiroyli qilishligini so'raymiz aqulu qovli hada lakum. assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh